1 metrlik, 14lik стропила ketyapti. 10 dona qator ishlovdi. Bo'pti, sog'. Assalomu alaykum, obunachilar. Hazira qishlog'iga rekalarimiz, стропила larimiz hammasidan ketyapti. Mana шифер rekalarimiz мощность si 300 metr ortilgan. 300 metr. Mana bu 10 10 брус imiz ketyapti. Ikki dona mana bu 6 metrlik стойка larimiz ortilgan. Mana 10lik taxtamiz, bu muhlatga berganmiz. Mana bu 12lik taxtamiz стропила ga olganlar, 12lik 15 dona ortilgan. Hozir kuntarlar bo'lsalar. Ketyapti. Shuni sotadi. Mana горбыль 150likda горбыль ham ortilgan. Мощность si Hazara qishlog'iga ketyapti. Ha. Yana bobor teshyaptilar. Ko'rasizlar, manzil Qashqadaryo shahri Chorshanba. Hamma narsa bor. Шифер larni olib ketadilar, xudo xohlasa, 2-3 kundan keyin. Obuna bo'linglar, layk bosing. 14lik стропила Chaqir qishlog'iga ketyapti. Mana reykalar, шифер, ekozalit. Buva, to'xtab turasiz. Balonlar ketyapti. Buva, to'xtab turing, buva, 5 minut. Mana 4 metrlik, 14lik balonlarimiz ketyapti. Kitobga Jayraxona qishlog'iga 4,5 metrligimiz ketyapti. Mana 4 metrlik 16 ta, 4,5 metrligimiz 7 ta. Jayraxona qishlog'iga betdik, olib ketyaptilar buvani. Ha, o'sha kunnikiday fintlarimiz mana. Olib ketyaptilar, mana ular мощный balonlar. Kelaverasizlar, kitob hammasi. Bo'pti, sog' bo'linglar. Bo'pti, sog'. Balonlar mana zo'r. Mana bega bor, yana kelaverasizlar, xudo xohlasa. Layk bosinglar.